расследование теракта в Крокус. Rossiyada matbuot qattiq nazorat ostida. Xalq yangiliklarni olishiga bu qanday ta'sir qiladi? Davlat televideniyasi va propagandasi ustuvor ekan, rossiyaliklar boshqacha voqealiklarni ko'radilar. Rossiya armiyasining amallari natsizm yuqtirgan boshni kesib tashlash emas, balki miyani davolashga qaratilgan. Ko'pchilik rossiyaliklar umumiyla matbuotga shubha bilan qarashadi. Hamma aldaydi deyishadi. Xoh o'z hukumatlari bo'lsin, yo xoh g'arb hukumatlari. Rossiyada allaqachon BBC kabi saytlarga kirish cheklangan. Ammo urush boshidan beri maxsus harbiy amaliyot yo tashqi siyosat haqida yolg'on xabar tarqatish jinoyatdir. U 15 yilgacha qamoq jazosini taqozo etadi. Ko'p xorijiy va mustaqil ommaviy axborot vositalari Rossiyani tark etishgan. Rossiyada endi mustaqil matbuot yo'q. Rossiyada ma'lumot olishning asosiy manbasi davlat televideniyasi. Kreml undan yolg'on xabarlar va propaganda tarqatishda foydalanadi. Aholining 3dan 2 qismi xabarlarni asosan davlat kanallaridan oladi. Mana, rossiyaliklarga qanday ma'lumot berilyapti? Ular Rossiya xalqiga qarshi, rusiy zamonlarga qarshi, LGBT, natsist qadriyatlarni qabul qilmaydiganlarga qarshi. Mart oyida Rossiya oxirgi 20 yildagi eng halokatli ekstremist hujumiga uchradi. Moskvadan kelayotgan xabarlar konsert zalidagi otishmada bir necha odam o'lgani va yaralanganini aytyapti. Islomiy davlat mas'uliyatni olib, o'z videosini chiqarganiga qaramay, Rossiya aybni Ukrainaga yukladi. BBC IŞİD videosini tasdiqlagandi. Ular yashirinishga urindilar va Ukraina tomon yurdilar. Ukrainaning bevosita aloqasi bor. Bir populyar kanal aftidan sun'iy idrok tomonidan ishlangan videoda Ukraina rasmiysi mas'uliyatni o'z zimmasiga olayotganini namoyish qildi. Xabarlarning faqat bitta versiyasiga to'qat bor. Kremlga ko'ra, Rossiya jabrlanuvchi. Rossiya bostirib kirdi. Ukraina 8 yildirki unga qarshi jang qilib kelayotgandi. O'z tarixida Rossiya biror marta kimgadir hujum qilmagan. Rossiya matbuoti zudlik bilan maxsus harbiy amaliyot g'arb tajovuziga javob ekanini da'vo qildi. Xalq bayroq atrofida jipslashishi va Rossiya o'zini himoya etayotganiga ishonishi uchun ular Rossiyani jabrdiyda qilib ko'rsatishadi. Bu propagandaning samarali usuli. U odamlarni haqiqat nima, yolg'on nima deb so'rashlarini bartaraf qiladi. Chunki yagona so'raladigan savol kim tarafdasan? Urushga qarshi chiqqanlar yangi senzura qonunlariga ko'ra jarima yo qamoq jazosiga yuz tutadi. Rossiyada yangi qonunlar qo'llanayotganligining juda dahshatli misollarini keltirish mumkin. Ijtimoiy tarmoqlardagi 1-2 posti deb odamlar uzoq muddatli qamoq jazolariga hukm etilyaptilar. Ba'zida yirik xalqaro xabarlar deyarli yoritilmaydi. Kremlning tanqidchisi Aleksey Navalniy o'ldi. Bosh muxolifatchi Arktikadagi jazo koloniyasida to'satdan jon bergan. Kreml uni Rossiya hukumatı o'ldirganini rad qildi. Bu xalqaro matbuotda eng asosiy yangilik bo'lgan bo'lsa-da, Rossiya davlat kanallari uni umuman tilga olmadi yoki past qatorlarga tushirib, unga bir necha soniya ajratdi. Boshlovchilar uning siyosiy ahamiyatiga to'xtamadi va suratlarini namoyish qilishmadi. Uning nomini xabarlarga kiritmaslikka urinadilar. Demak, o'rtacha rus tili tomoshabini uchun u muhim shaxs emasdi. Uning o'limiga bo'lgan yondashuv jaholat davom etishini rag'batlantiradi. Kreml rossiyaliklar orasidagi bu befarqlikni ushlab turishga urindi. Chegara bilmas muxbirlar Rossiyani matbuot erkinligi bobida 180 davlat ichida 164-chi o'ringa qo'ygan. Matbuot turlari hozir juda ko'p. Demak, tomoshabin diqqati uchun raqobat kuchli. Rossiya telepropaganda uchun juda ko'p pul sarflaydi. Ular go'yoki TV'da muhokamalar bo'layotgandek illyuziyani maromiga yetkazishgan.
rossiyaliklar davlatdan xoli ma'lumotni ololadilarmi? Kremlning qo'lida tomoshabinlarning mustaqil ma'lumot olishini cheklovchi qurollar bor. Imkonsiz deb bo'lmaydi, chunki VPN orqali to'silgan saytlarga kirish mumkin. Urush boshlanishidan bir oy o'tib, bir VPN provayderi g'arb xabar va ijtimoiy tarmoqlariga kirishda naq 2000% o'sish bo'lganini xabar qildi. Bular orasida BBC, Facebook va Twitter ham bor edi. Rossiyada cheklangan saytlarga VPN orqali kirish jinoyat, lekin baribir kirishyapti. Chunki shaxsiy iste'mol deyarli butkul xavfsiz. Meduza kabi mustaqil rus saytlari VPNdan foydalanish maslahatlarini chop qilishdi. Rossiya televideniyasi xalqni Kreml tomonida ushlab turish uchun ehtirosli, ekstremistik fikrlarni yetkazadi. Lekin ruslarning o'z matbuotiga munosabati ziddiyatli. Ularning ko'pchiligi davlat matbuotiga ishonmasliklarini aytishadi. Davlat kanallariga ishonishmaydi va uning propaganda tarqatishini tushunishadi. Lekin ayni damda men shuni o'rgandimki, ularga davlatning mujdalari singib ketgan, ayniqsa g'arb Rossiya dushmani degan mujda.